Qrimda o'zbekistonlik erkak o'ldirish bilan qo'rqitib ayolni zo'rlashga urindi. Qrimda O'zbekiston fuqarosi uyga noqonuniy kirish va zo'rlashga urinishda ayblanib, sudga tortildi. Bu haqda RIA Novosti xabar berdi. Hodisa 2022 yil iyun oyida Sevastopolda sodir bo'lgan. 38 yoshli O'zbekiston fuqarosi qurilish obyektida ishlagan, jabrlanuvchi esa qo'shni uyda yashagan. 11 iyun kuni ertalab ayol va uning bolasi yashash xonasida uxlab yotganida erkak mast holatda uning uyiga kirib kelgan. Erkak pichoq bilan qo'rqitib uni zo'rlamoqchi bo'lgan. Ayolni ko'rgan bolalar va uning uyda turgan dugonasi uyg'onib ketgan. O'zbekistonlik erkak zudlik bilan jinoyat sodir etilganidan so'ng yashirinishga uringanda Rossiya Ichki ishlar vazirligining Sevastopol shahri bo'yicha xodimlari tomonidan qo'lga olingan. Hozirda erkak hibsda, u uyga noqonuniy kirish va zo'rlashga urinish, qotillik tahdidi bilan birga ayblanmoqda. Ish materiallari ko'rib chiqish, ayblov xulosasini imzolash uchun sudga yuborish maqsadida prokuratura organlariga yuborilgan.